Assalomu alaykum. Men Zariya Sadıkova, 3 ta xalqaro sertifikatga ega bo'lgan NLP masterman. Men sizlarga nima uchun shu paytgacha qancha urinishlaringiz besamara ketganligini va 3 kun ichida o'zingizning boylikka, daromadga, chiroyli munosabatlarga va hayotingizdagi shaxsiy va ruhiy rivojlanishga bo'lgan harakatlaringizni qayta dasturlashga yordam beraman. Biz ko'pincha тупик da yashaymiz. Qarzlar, kreditlar, pul, daromad yetishmasligi, qaynona kelin va oila a'zolari o'rtasidagi tuganmas nizolar, manipulyatsiya qurbonlari, o'zimizning shaxsiy chegaramizni bilmasligimiz, o'zimizning kim ekanligimizni bilmasligimiz bu oddiygina xarakter emas. Sizning miyangizdagi neyronlar zanjirining uzilishi yoki o'lib qolishidir. Siz baxtsiz bo'lishga o'rganib qolgansiz. Bu sizning ong ostingizdagi dasturdir. Men sizni 3 kunda baxtli bo'laman kursiga taklif qilaman. Bu kursda siz bilim olasiz va amaliyotda o'z ong osti dasturlaringizni qayta sozlaysiz. Moliyaviy bloklarni yechamiz. Miyangizdagi qo'rquvlar, men qila olmayman, eplolmayman, menda pul yo'q degan dasturlarni qayta sozlaymiz. Neyronlardan yangi imkoniyatlar yaratamiz. Sotsial panorama texnikasini qo'llaymiz. Bunda sizni qiynayotgan insonlarni sizning ichki obrazingizda ularga bo'lgan munosabatingizni o'zgartiramiz. Shundan so'ng manipulyatsiyalar sizga ta'sir qilmaydi. Munosabatlaringiz tubdan o'zgaradi. Shaxsiy rivoj, yangi odatlar, biz sizning ong ostingizdagi eski baxtsizlik dasturini o'chiramiz, yangi obrazni yaratamiz. Eng muhimi bu emas. Neyronlar qayta yaratilgandan keyin ular nozik bo'ladi, uzoq turmaydi. 2 hafta ichida agar ular bilan ishlamasangiz, ular o'lib qoladi. 2 hafta ichida ishga tushmasa neyronlar, miya ularni chiqindi sifatida tanadan chiqarib yuboradi. Siz esa avvalgi og'riqlaringizga qaytasiz. Shuning uchun kursimizni oxirida men sizlarga neyronlarni qutqarish maxsus chek listini beraman. Bu 14 kunlik yo'riqnoma neyronlarni halok bo'lishidan asraydi, o'zgarishini mustahkamlaydi. Bu sizning natijangiz uchun mening kafolatimdir. Agar siz pul oqimiga ochilishni, insonlar bilan yaxshi kommunikatsiya o'rnatishni va nihoyat miyangizni baxt dasturiga sozlashni xohlasangiz, kursimga yoziling. Ko'pchilik yillar davomida azoblanadi, lekin siz bu kursga qatnashib, 3 kun ichida biologik darajada o'zgarishingiz mumkin. Vaqtni boy bermang, neyronlar kutib turmaydi. Hoziroq harakatni boshlash uchun bir kichik sinov. Agar siz haqiqatdan ongingizni yangilashni, hayotingizni baxt, daromadga dasturlashni xohlasangiz, kommentariyada "neyron" so'zini yozib qoldiring. Bu shunchaki so'z emas, bu sizning miyangizga beradigan birinchi signaldir. Neyron so'zini yozgan va kursga qatnashgan har bir ishtirokchi uchun men neyronlarni qutqaruvchi chek-listni beraman. U chek-list 14 kun ichida sizning yaratilgan yangi neyronlaringizni ong ostingizga dasturlash uchun, hayotingizni baxt, daromad, yaxshi munosabatlarga ochish uchun reja va amallar amalga oshirish texnikalari bo'ladi. O'zgarish bugun va hozirdan boshlanadi. Men sizlarni hammangizni kursda kutaman. Hayotingizni yangitdan qurish vaqti keldi. Biz bilan bog'lanish uchun